74. hikoya. Namozda jonimni ol. O'lim farishtasi inson suratida bor ekan, bir mu'min bilan uchrashib qoldi va salom berib, salomini oldi. Azroil unga, mening senda bir ehtiyojim bor, ammo bu ehtiyojimni sir saqlashing sharti bilan aytaman dedi. Ul odam marhamat, xush kelding, qutlug' kelding, ayt qanday ehtiyojing, taklifing bor dedi. Azroil, men Azroilman, sening joningni olgani keldim dedi. Mo'min odam, qancha vaqtlardan beri men seni kutaman. Kelganing qanday yaxshi bo'ldi, xush kelding dedi. Azroil alayhissalom, balki biror zarurating bordir, uni bitirib ol, so'ng joningni olay degan edi mo'min odam. Mayli, mening ishim Alloh huzuriga borishdan zarur emas. Mening orzuim Alloh vasliga yetishmoqdir dedi. Azroil, u holda qanday orzu etgan bo'lsang, shunday bo'lsin dedi. Mo'min zot undan hech fursating bormi deb so'ragan edi. Azroil, ha, imkonim bor dedi. Mo'min, agar menga biroz fursat berolsang, ber. 2 rakat namoz o'qib olay. Men sajdaligimda jonimni ol dedi. Azroil uning iltimosiga rozi bo'ldi va shunday jonini oldi. Darhaqiqat, Allohning amriga rioya qilib, unga binoan ish yuritgan mo'minlar shunday o'limni orzu qiladilar. Shunday jon taslim etishni istaydilar. Ular o'lim haqqa yetishish ekanligini yaxshi biladilar.